Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. 2-iyul, Ellikqal'a tumani, Bo'ston qo'y bozoridamiz. Bugungi narx do'stlar, birgalikda ko'rib chiqamiz. Kanalda yangi obuna bo'lamiz, bir layk bosib qo'yishni unutmaymiz. Hammaga yaxshi kayfiyat, videoni boshlaymiz. Artist. Mana qaysini qo'shib beraman deb tursiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Normal. Nechadan bular? Uloqlar 12dan, qo'zilar 2dan. Uloqlar 12, qo'zilar 2 mi? Bunang ham kichkinacha. 12si. 12 ga beramiz buni. 1 million 200. Qancha naqalar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yo'lda bo'lar. Shukur. Kattaroqlarinchi? 2dan, 2dan. Kattasi 2. 1 million 200 dan boshladimi shunda? Oylik ko'tarildi, qo'zilar qaytdi. Oylik ko'tarilib, qo'zilar qaytdimi shunda? Dastlabki xizmat bormi sizda, yo'qmi? Yo'q, biz 4 kundan. 4 yilda yo'qmi? Yo'q. Yana. Hozir bir hamma signal solay eltib beraman. Hammasini olsami? Hova. Kelishib beramizmi? Hova, kelishib. Ha, nomerini ayting. Yo'q, nomer yo'q. Ha, shundan ishlab topamiz siz axir. Ne şöyle gelsin. Bozorga kelsa topamiz-ku. Necha bo'ldi bu? Katalog nimalar yo'qmi? Necha aytdik? 4,5. 4,5 aytildi. So'raldimi? 38 ga chiqdilar. Aytash 4,5. Assalomu alaykum, necha bo'ldi bu? 3,5. 3,5 2 ming? So'raldimi? Nechaga? 32, 33 so'rab turibdi. 32 33. Qo'zilar necha bo'ldi bu? Assalomu alaykum. Saylag'ani 2 million 100. Saylag'ani. 2 million 100. 2 million 100 saylagan. Sirtdag'ilar bor mana 2,5, 24. Gusarlar var 28 dan qaytib beramiz. 28. Bu yoqda var 2,5 kelishib beramiz. 2,5 bu yoqda 24 standart kelishib beraveramiz. Kelishib beraveramiz bularni. Ha? Qaytib beramiz. Izi bor, dastlabki bor. Bor, hammaga bor. Dastlabki bo'lsa Kelishib beraveramiz. Beramiz avval. Endi xarajim nelar bo'lsa kelishib beramiz. Nomer 97dan 581 84 zvonok o'taverasiz. Aralab ko'raylik. Mana. Buni hozir yana onlayn olaman desalar ham, Rossiyada o'tirganlar ishga berganlar. Pulni tashlab bersa, Ava, shu nomerda WhatsApplar bor. Nomerni qayta aytib berganlar. 97dan 581 84. Yana. Ey, onlayn savdo ham, boshqasi ham ketaveradi. Ava, Kelsak bo'ldi. Ava. 23lik, 24lik desa, Eddinni ayirib tushirib, Din ayirib tushirib tashlab beramiz, ma'qul desa olaveradilar. Dastlabki ishlab beramiz. Bor. Necha aytdik buni? Assalomu alaykum. Olindi 62 oldu. Olindimi? Ikkisimi? 62 olinibdi yana bu ikkisi. 6200. Necha bo'ldi bular? Nechadan aytdik? 1 milyon 700'den 2 milyon 600'ge deyin usta. 1 million 700dan boshlaymi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yo'llar bo'ladi. Buna qozoq qo'zlar. Buna qo'zlar 1 milyon 700'den buna. 1 million 700 mi? Mana gusarlar bor 2 milyon 700'den yana. Mana semiz qo'zlar bor buna. 2,5 milyon qaytib beradi местныйlar. Har turli. Yana 2 milliondan yoqda yuribdi buna. Mana turkmanlar bor 2,5 milliondan buna. Hammasini kelishib beramiz. Dastlabki bor. Oo, yana ana qo'ylar bor, yana qo'ylar, yana bola yana. Necha ular? Yana bolalar. Yana bolaga 7 aytib turibman. 7dan. 7 milyon yana bola. Buna qo'chqor bor buna 3 milyon. Bunalar bor buna 3 milliondan. Qo'chqorlar. Kelishib beramiz. Bor. Shunda kelishib beramiz bularni. Dastlabki qiymati bor. 4 kun bu yerni 50 qala bor. Nomer? 88dan 88dan 500 500 87 88. 87 88. Bir de bu parası var. Izi bor, kelishib beraveramiz. Tamam, var. Nechadan? 2,5danmi? So'raldimi bular? Necha? 21dan so'radi. 21dan. Men 4 million bo'lsa Qaysini shappati u? Joli chiqib turibdi-ku. ikkisini bir edi. Necha? 4 million bo'ldi. Ikkisimi? Ikkisi bir edi. Bolalarni tushirib berar. Yine. Mana shundan necha tama? 4,5. 4,5 mi? Rozi mag'rang. Qani kattaroq shappatni. Men mollaringizdan xayr uring. Al uka xayr ko'r desangiz oldim. Og'a. Lekin bozordan kam so'ranim yo'q shuni. O'zingiz ham ko'rib bilib yursiz. Ol desangiz oldim. Qo'zilar necha bo'ldi bu? Assalomu alaykum. Qo'zilar har turli boqadi. Nechadan boshladik? 1 million 800 bu yog'i 3,5dan boshlab 1800gacha. Bular 3,5dan boshlaymi? Qani 1 million 800dan boshlaymi shundaylar? Kirim saylangan yaxshi. Bular dastlabki bo'lam nechik bo'ladi? Yo'qmi? 1 million 800dan boshlanadigan ichindaglar. Necha bo'ldi bu, assalomu alaykum? Kattasi 1,5 xil tuman, kichikilari 800 dan quyug'isi yo'q. 800 dan. Ava, buni birdan so'rab turibdilar. Bularni quyug'isi yo'q 400 dan so'rab turibdilar. Biri 450 dan so'radilarmi? Ava. Quyug'isi yo'q 500 dan bo'lsa ketadi. 550 dan bo'lsa ketdim bular. Ava. Orqi 12 bo'lsa ketadi. Bu yerga 12 bo'lsa keladi ekan. Sifatli vajini. 550 yana. Hozir bir undikni puli-ku bu. Ava. Egizak bular. Egizakmi? Ava. Egizak ekan bu. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yo'llar bo'laversin, yaxshisiz. Shukur, rahmat. Nechadan boshladi bugun? Qo'zilar 2dan olaversin saylab, ana Saylagan ikkimi? dastlabkisi bor. Dastlabki bor. Yenglik deb beramiz sana. 50 ming 50 ming qaytib ham beramiz sizning kanaldan kelsa. Rahmatjondan o'tkazsa 50 qaytamizmi yana? Qaytib beramiz. Dastlabki ham ishlayveramiz. Dastlabki ham ichida bo'ladi ag'a. Izi bor. Izi bor, zo'r etib beramiz. Shunda bular uchun nomer aytib bering. 95 dan 797 33 88. Izi bo'ladi. Sotiladigan bo'lsa ham olaveramiz optim ag'a. Ha, sotadigan bo'lsam optim olamiz. Olamiz. 100-200 bo'lsa farqi yo'q-ku. Ketaveradi, puli narxi ustida bo'ladi. Ustunda pul naqd ishlar sanab beraveradilar. Kattalari nechik buni? Baribir ag'a, zo'rini saylab olsin. Yo'q, ha, so'yadiganlari bormi? Sotib bo'ldik ag'a, ulug'lari bor edi. Ha, bugun sotib bo'ldik. Ha. Lekin topib beramiz. Topib beramiz ag'a, bemalol tilab ketaversin. So'yib berish dastlabki hammasi bor. Bor, mana bu yog'ini ham tushiraman, bu yog'i ham bizlarga ag'a mana. Bular nechadan? 3,5dan bo'lsa olaversin saylab. 3,5dan. Ha. Saylab olaversinmi? Zo'r qo'chqorlar ag'a. Standart-ku bular. Yine so'yladigan desanglar so'yladigan. Mana shunday bular ham nomerini qayta aytib bering. 95 797 33 88. Xohlasanglar bu dastlabki so'yib berish hammasi bor. Hammasi ishlab beramiz, zo'r deb ag'a. Ha, savdo bilan assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Necha so'radingiz? Necha bo'layotir? Kilosini chiqarib turibmiz hozir. Ha, kilosini mayli. Aytilishicha? Ay, necha aytdingiz buni? 5 million. 5 million. Necha bo'layotir? Assalomu alaykum. 3 so'm, 3 so'm. 3 3 aytdingiz ikkisini. So'radilarmi hali bozor? So'rab tog'am. Necha so'radingiz? Necha bo'ldi bu qo'chqor? Assalomu alaykum. 4,5dan baho aytyapmiz. 4,5dan. So'raldimi? So'ralib rost. Necha? 36 37. 4,5 aytilgan. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi bular? Bularmi? Ha. 2 million 600 dan 3,5 milliongacha. 2 million 600 dan boshlaymi? Dastlabkina? Dastlabki izi bormi? Santlava. Dastlabki izi bor. Izi bor ova. Nomer Nomer 99 dan 046 32 45. Garantiyasi bilan beramiz. Garantiyasi yeb cho'p santli. Bir hafta garantiyasi bilan beramiz. Bir hafta garantiyasi bilan beramiz. Nasibchilikka vatan qo'zlar. Чистый gusarina, nomerini aytdik, olaverasizlar.